Assalomu alaykum. Bugun xudo xolasa Mo kompyuter, ya'ni edit kompyuter haqida darsimizni olib boramiz. Xo'p, shu mana birinchi mana ishkana chap taraf bilan ikki marta bosib kiramiz. Shu bizning Mo kompyuterimiz. Aytib o'tganimdek, bu yerda asosan fayllarimizni qidirib topishimiz, ulardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Yoki flashkadan yoki qayergadir ma'lumotlarni almashish uchun diskdan D'ga yoki flashkadan D'ga, C'ga ma'lumotlar almashish uchun kerak bo'ladi. Xo'p, shu Mo kompyuter va undan tashqari Mo kompyuter orqali siz o'zingizni kompyuteringizni konfiguratsiyalarini ko'rishingiz mumkin. Mana mishkani o'ng tarafini bossangiz, kontekst menyuda har xil imkoniyatlar ochiladi. Bu yerdan sizga kerakligini hozir o'rgataman. Xo'p, svojstvaga kiramiz. Birinchi o'rinda mana svojstvaga kirsak, mana bizda sistemamizni ko'rsatyapti. Bu yerga panel upravleniya orqali kirsa ham bo'ladi. Juda ko'p imkoniyatlar bor. Birorta bir ishni tugatish uchun har xil yo'llari bilan tugatsangiz bo'ladi. Xo'p, bu yerda mana yozib qo'ygan выпуск Windows deyapti. Windows 10 Pro Microsoft korporatsiya deyapti. 2020-yilda anaqa chiqqan обновленияsi bu. Xo'p, endi sistemamizda aytyapti protsessor. Ko'rsatgan protsessorini, ya'ni darslarimizda ko'rib chiqqanmiz, tanishuv darslarimizda qurilmalar bilan tanishganmiz. Tosh protsessor deyiladi, mana shunaqa. Azu 16 GB mana shu yerda siz shu orqali Mo kompyuterning svojstvasiga kirishga orqali siz kompyuteringizni konfiguratsiyasini ko'rishingiz mumkin. Endi Mo kompyuterda dispetcher устройство degani bor. Kompyuterdagi устройстволаринgizni ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni ularda nimalar bor? Misol, audioda mana yozilgan, nimalar ulanganligi, mikrofon ulangan, kolonka ulangan mana ko'rinyapti. Xo'p, звуковой misol uchun. Sizga dispetcher устройство kerak bo'lgani, mana bu o'zi ko'pincha nimaga kerak bo'ladi? Bu dispetcher устройство driver tushgan yoki tushmaganligini bildiradi. Mana agar mana PCI controller mana bu undoq tursa, qaysidir joyda driver tushmagan. Qaysidir narsasiga. SIM controller shini degan o'sha ikkita narsaga driver tushmagan. Video kartaga o'tamiz. Mana video adapteriga o'tsak, mana bu yerda video kartamiz driver tushgan deyapti mana. Agarda tushmasa, bu yerda radion yozilmaydi. Xo'p, audio zvuk uchun ham driver kerak bo'ladi. Driverni aytib o'tdim. Driver qurilmalar bilan Windowsda bog'lab beradi. Misol uchun Windows bosganingizda driver qo'ymasangiz, kompyuteringiz nima qurilmalaringiz borligini bilmaydi. Windows nima qanaqa qurilmalaringiz borligini bilmaydi. Driver shu sistemaga tushirib beradi-da, ko'radi, sistema biladi. Keyin video kartani uchun radion ekan deydi. Azu degan nima? Azu deyman. Звуковойda mana qanaqasi bor ekan deydi. Bu narsalarni ko'rib chiqadi. Mana bu yerda klaviatura ulanganligini ko'rsatyapti. Shunaqa. Dispetcher устройство. Shunga kerak bo'ladi. Mo kompyuterda shunaqa narsasi bor. Misol, driverlarni ko'rish uchun, устройстволарni ko'rish uchun, nimalar qanaqa narsalar ulanganligini ko'rish uchun bizga kerak bo'ladi va sistemani soстояниесini ham ko'rsak bo'ladi. Dispetcher устройствоda mana video kartani ham ko'rsatdim, xudo xolasa. Xo'p. Mo kompyuterda yana keyingi kontekst menyudagi menyularni tanishtirib o'taman. Xo'p, открытni aytmayman. Xo'p, закрепить на paneli быстрого доступа deyapti. Bu закрепить degani joylab qo'yish degan ma'noda, o'zbekchasi aniqmasini bilmayman. Xo'p, закрепitni bossangiz bunaqa narsa chiqadi. O'zi mana o'zi bor bu yerda. Agar mishkan o'ng tarafga закрепить qilsangiz chiqish kerak. Закрепить на paneli быстрого доступа deyapti. Xo'p, bыстрый доступda chiqib qoldi. Hechmasam. Xo'p, mishkan o'ng tarafga bosamiz, upravleniya deganiga kiramiz. Xo'p, upravleniyaning ichida siz vintlaringizni ko'rsangiz bo'ladi mana. Upravleniyaning ichida juda ko'p menyulari bor. Sizga kerakli joyini ko'rsataman. Lokalniy deyapti bu yerda. Kompyuterni boshqaruv nimasi, paneli.
panel upravleniyaga o'xshagan, lekin bu yerda imkoniyatlar kattaroq. Xo'p, sizga kerakli bo'ladigan joylari bu yer o'zi uncha ko'p ishlatilmaydi. Mana dispetcher ustunasiga kirsangiz bo'ladi. Slujbalari bor. Xo'p, sizga kerakli joyi upravleniya diskini kiramiz. Mana bu yerda disklarning boshqaruvi bor. Disk deganda ramlarimiz bor, masalan, vintlarimiz, shularni ko'rsatadi mana. Menda hozir mana 223 va 56 gigabaytli bitta SSD, bitta bu vint mana. Bu vintim 1, 2, 3, 4 taga bo'lingan. Sistema mana 100 megabayt, 517 ta 512 megabaytga bo'lib o'rgan. Bu yerda asosiy vintim SIMda narsa bor mana. Bu mana shu bitta turbochayda o'zi bitta vintligini bildiryapti. Mana 223 va 56 megabaytli bitta vint bo'limlari mana. Xo'p, aytib o'tdim, Windows bosayotganda bitta vintni 3 taga bo'lsa ham bo'ladi. Misol uchun 1 terabaytli vintingiz bo'lsa, sazat qilib, Windows bosayotganda sazat qildik-ku. Shunaqa qilib, sazat qilib turib, xo'p, uni misol uchun 1 terabaytni 100 gigabaytni alohida bo'lib turib, nima qilsangiz ham bo'ladi. Xo'p, endi mana bu yerda 931 lik 1 terabaytli vintim bu bo'linmagan holatda. Pustoy shunday, pustoy deyman, hali butun holatda turibdi 1 gigabaytligi. Xo'p, keyingisi 8 gigabaytli flashkani ko'rsatyapti mana bitta. Xo'p, buni hozir mana shu yerda ko'rsatyapti. Bu narsani mishkan o'ng tarafida bu yerda ham menyulari bor. Xo'p, keyingisi DVD-ROM. Bu Beloff degan programmani virtual disk orqali ISO faylini shunaqa qilib olganman. Xo'p, endi mishkan o'ng tarafini bosib turib, sizga kerakli bo'ladigan joylarni ko'rsataman. Открытni bossangiz, papka ochiladi. Mana flashkamiz ochildi. Agarda siz mishkan o'ng tarafini bosib turib, hop, изменить буквы диска или put к disku qilsangiz, hop, mo'y kompyuter kerakli desa sizlarga ko'rsataman hozir. Mana har bitta ulangan disklar o'zining harfi bor mana. D, S, Y, hop, shunga o'xshab bo'linadi. Siz mana misol shu flashkani Y nomini, harfini mana shu yerda o'zgartiramiz hozir. Mishkan o'ng tarafini bosamiz, изменить букву диска или put к disku qilamiz. Mana shu yerda mana Y diskimizda mana изменить qilamiz. Udalit qilsangiz bo'lmaydi. Изменить qilganingiz yaxshi mana. Udalit qilsangiz o'chib ketib qoladi. Y ni bosasiz, mana xohlagan tilingizni, harfingizni tanlab olasiz. Mana H bosasiz, OK bosasiz, D bosasiz, mana. Xo'p, H ga o'tdi mana. H ga o'tdi. Pusk E ni bosib mo'y kompyuter kirsak, mana H ga o'tdi mana. Hozir E edi, H ga o'tdi. Shunaqa qilib o'zgartirsangiz bo'ladi. Mishkan o'ng tarafini bosib, xo'p, izminitni ko'rib chiqdik, provodnik bossak, bu ham ochib beradi, ya'ni joyini ochib beradi. Qayerda joylashganini mishkan o'ng tarafini bosamizda kerakligi formatirovat qilsangiz, format bo'ladi mana. Xo'p, bu flashkamizda hozir kerak emas, menga format qilib olsam bo'laveradi, lekin qaysi diskni tanlayotganingizga e'tibor bering. Bilmasdan misol kerakli vintni udalat qilib olmang. Maslahat beraman, kerakligini aniq belgilab turib, keyin format qilishingiz kerak. Xo'p, dani bosamiz. Xo'p, mana bu yerda interface pamalshayni qilib bu orqali format qilsak ham bo'ladi. Ya'ni format degani o'chirib tashlash. Xo'p, bu metka toma deyapti. Bu nomini yozib qo'yasiz. Misol, birorta flashka bo'lsa, misol o'zingiz nomingizni yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Biror yo'qolib qo'ygan yo birorta ishxonada birorta sheringizda bir xil flashka bo'lsa, sizniki bilan shunaqa qilib yozib qo'ysangiz, kimning flashkasiligini topish oson bo'ladi. Xo'p, nomini yozamiz. Faylova sistema deyapti. Xo'p, fayllar bo'yicha sistemasi bor, interface bor, FAT32 bor, exFAT bor. Xo'p, interface da turgani yaxshi, interface da turgani yaxshi. Xo'p, endi razmer klasteri deyapti. Bunga tegmaymiz. Bistri formatировать bitishga qo'yishimiz kerak, tezroq bo'ladi. Agar bistri bitishkasini olib tashlab turib OK bossak, uzoqroqda format bo'ladi. Bistri bo'lgani yaxshi, unchalik nimasi yo'q. Xo'p, previous file bu kerak emas, joyini kichraytirish yoki boshqachalar aytyapti, kerak emas. Xo'p, OK bosamizda mana. Dani bosamiz. Menimcha format bo'ldi. Yo'q, format ketyapti, bo'ldi, mana format bo'ldi. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, nomi ham o'zgardi, harfi ham o'zgardi, ichida hech narsa qolmadi. Formatda shunaqa qilinadi. Xo'p, endi buni hop udalit tom qilsak, harfi ham yo'q bo'ladi. Misol hozir men udalit tom qilsam, dani bossam, harfi ham yo'q. Mo'y kompyuterda ham ko'rinmaydi. Kompyuter o'qiydi, ko'radi, lekin topa olmaydi.
harfi yo'q bo'ladi. Mana bu yerda yo'q. Subnavit qilsak, mana bu yerda kirib bo'lmaydi umuman. Ko'radi, lekin kirib bo'lmaydi. Mana hozir bor edi deyapti endi, yo'q. Mana hash harfi ham yo'q. Buning uchun mana qora turibdi. Mana shunaqa holatda udalik tom qo'yarsiz. Buni yo'qotish uchun, misol uchun ochilish uchun sozdать tom, prostoy tom qilamiz mana. Dalayni bosamiz. Yana dalayni bosamiz. Bu yerda mana bo'lsak ham bo'ladi mana. Razmer prostoy tom deyapti. Mana misol hozir biz 8 deb flashkani 2 ga bo'lishimiz mumkin. Xo'p, 4000 GB qilamiz. Xo'p, dalay bosamiz, dalay bosamiz. Xo'p, bu yerda mana dalay bosaveramiz, shunday ketaveradi. Da готово qilamiz. Hozir flashkamiz 2 ga bo'linadi. Mana novi tom bo'lib ochildi. 390 GB li ochildi mana. Ya'ni 4 GB mana. Flashkamiz 2 ga bo'lindi. Bu yarmi hali ham ko'rinmayapti. Buni ham misol uchun sozdать qilib qo'ysak bo'ladi o'zini razmerida. Dalay razmeriga tegmaymiz. Xohlasangiz tegsak ham bo'ladi, lekin tegmay qo'yamiz. Tegmasak o'zini razmerida nima bo'ladi? Dalay bosamiz, da OK bosamiz, готово bosamiz. Hozir flashkamiz 2 ga bo'lindi. Mana flashkamiz 2 ga bo'lindi. G bilan E nomi bilan mana 390, 330 bo'yicha mana bo'lindi mana. Shunaqa qilib disklarimizni bo'lishimiz mumkin. Agarda siz bir yangi kompyuter olasiz, 1 terabaytli vinti bo'lsa, o'zingizga shunaqa qilib bo'lib olsangiz bo'ladi. Misol kerakli, misol shaxsiy narsalaringiz bo'lsa, shaxsiy narsalar uchun misol vintni 2 ga bo'lib, shaxsiysini alohida, ish bo'yichasini alohida qilishingiz mumkin misol uchun. Endi bu narsani yo'qotish uchun mishkani 10 tarafini bosib, udalik tom qilamiz. Buni ham udalik tom qilamiz. Dani bosamiz. O'zini holatida, mana shu 8722 holatida mishkani 10 tarafini sozdать prostoy tom qilib turib, dalay, mana bu yerda razmeriga tegmaymiz, o'zini holatida dalay qilamiz. Dalay готов qilsak, уже mana flashkamiz o'zini holatida sozdать bo'ldi. Agarda ko'pchilikda shunaqa muammo ham bo'ladi, yangi kompyuter oladida Windows paytida DS ga harf berilmagan, ya'ni sozdать bo'lmagan holatda bo'ladi. Ya'ni Windows bosayotganini ko'rib chiqdik-ku, sozdать qilib turib, keyin dalay bosatdik. D sozdать bo'lmagan holatda Windows bosishadi, keyin Windows bo'lgandan keyin DS yo'qib qoladi. Daim qani deb istab qolishadi, qidirib qolishadi. Shu paytda mishkani 10 tarafini bosib, kompyuter ustiga providerga kirib turib, provider diskamiga kirib turib, mana shu yerdan ko'raverasizlar. Agar DIS qop-qora bo'lib qolgan bo'lsa, mana shu 1 terabaytli yo qancha bo'lsa ham mana. Endi D harfi yo'q bo'ladi, mana hozirgi flashkada qop-qora bo'lib turgan bo'lsa, shuni sozdать qilib, o'zini razmerida sozdать qilib turib ochsangiz, DIS ko'rinadi shunaqa holatda. Xo'p, bu ham bir kompyuterning imkoniyatlaridan bittasi. Xo'p, formatni upravleniya orqali qildik mana. Upravleniya orqali qildik, uni ko'rib chiqdinglar. Xo'p. Endi formatda yana bitta narsasi bor. Mana shuni aytib o'tib ketishim kerak. Format qilayotganda mishkani 10 tarafini bosib, mana kerakli disk nimasiga bosib, mishkani 10 tarafini bosib, formatировать qilishimiz ham mumkin. Kontekst menuda chiqadi. Formatировать qilsangiz, mana bu yerdan menu chiqyapti mana. Yomkist deyapti, joyini ko'rsatyapti. Faylovая sistemani ko'rsatyapti. Xohlasangiz interface, xohlasangiz Xo'p, interface turgani yaxshi. Interface sizlarga aytaman, tezroq ishlaydi. FAT sekinroq ishlaydi. FAT formatda format qilsangiz, xo'p, razmer единицы распределенияmi bu narsa mana shunday turgani yaxshi. Ko'pincha 16 kilobayt qilib ishlatamiz. Xo'p, agarda bu narsani настройкасы buzilib ketib qolgan bo'lsa, birinchi standart holatda qanaqaligini bilmasangiz, восстановить parametr по умолчанию qilsangiz, mana birinchi holatda shunaqa bo'ladi. Xo'p, endi bu yerga metkatom nomini yozib qo'yasiz. Bistri nima qilasiz? Bistri formatni ichkasini bosib qo'yishingiz kerak. Keyin nachatda bossangiz format qiladi. Ichidagi narsalar o'chib ketadi. Xo'p, endi bu kompyuterni yana kontekst menusini ochamiz, mishkani o'ng taraf bilan.
Xo'p, yana bitta ko'pchilikda muammo bo'ladigan narsasi sazlat yirlik qilaylik-da mana. Ko'pchilik mana yirligini chiqarib oladi, yorlig'ini chiqaradida, mishkani o'ng tarafini bossa, bu yerda original kompyuterda значогida chiqayotgan narsalar chiqmaydi mana kontekst menu. Buni kontekst menyusi bilan, buni kontekst menyusi ikki xil. Shunaqa holatda bu kompyuterda chiqaradigan usulni ko'rsatib o'tganman. Shunaqa qilib chiqarib turib, birinchi o'rinda chiqarishingiz kerak. Agarda siz chiqarishni bilmasangiz, yirlikni o'zini chiqarib olgan bo'lsangiz bilmasdan, mishkani o'ng tarafini bo'lsangiz, siz aytgan narsalar chiqmasa, bu kompyuterni misol yirligi orqali kirasiz, kirib turib, mishkani mana pustoy joyiga любой bu yerga bo'ladimi bosib turib, svoystvoni bossangiz ham biz aytgan narsa chiqadi, lekin upravleniya chiqmaydi. Upravleniyani chiqarish uchun biz o'tgan darsda aytib o'tganman, qanday holatda personalizatsiyaga kirib turib, temaning ichidagi значокlar chiqarish bo'limiga kirishingiz kerak bo'ladi. Mana ko'pchilik mana shu значогida adashadi. Buni shekilda ko'rishib asosan bizga mana значок bilan nimani farqini bilib olinglar. Mana hozir sazlat yarliq qilamiz. Yarliq bilan oddiy original nimani yonida mana yarliqning yonida bunaqa strelka bo'ladi. Ko'rsataman. Shunaqa strelka bo'ladi. Ana bunda strelka bo'lmaydi. E'tibor bergan bo'lsangiz. Mana yarliqni shundan bilib olsangiz bo'ladi. Shekilda qilib o'chiramiz. Mana mishkani o'ng taraf bosib kontekst menu qilamiz. Hozir mana ko'ramiz. Xo'p, udalet qilishimiz mumkin. Udaletni bilasizlar, pre-imenivits qilishimiz mumkin. Nomini o'zgartirib qo'yamiz. Mana edit kompyuter emas, misol kompyuterni o'zi, misol uchun yoki Mahmudov deb qo'yasizmi, o'ziga yoqqan. Kompyuter qilib qo'yishingiz mumkin yoki mo'y kompyuter deb qo'ysangiz bo'ladi, o'ziga qulaymi. Misol pre-imenivits degan narsasi bor mana. Pre-imenivits hamma fayllarda bo'ladi, misol bunda ham bor mana. Xo'p, bu asosan pozitivligi uchun bunda yo'q. Mishkani o'ng tarafini bosib turib, любой faylga mishkani o'ng tarafini bosib mana pre-imenivits qilsangiz mana nomini o'zgartirasiz. Misol daysga ham nomini o'zgartirib qo'ysangiz bo'ladi, saysga ham nomini o'zgartirib qo'ysangiz bo'ladi. Endi shu pre-imenivitsni garajchi klavishasini ko'rsataman. F2 degan knopkamiz bor tepada, mana F1, F2, F3 degan knopkalarimiz orasida F2 knopkamiz bor. Shuni bossak, pre-imenivits bo'ladi, ya'ni nomini o'zgartirish aktivlashadi F2 knopkasi orqali. Xo'p, ana mishkani o'ng tarafini bosamiz. Endi svoystalar bo'ldi. Menimcha bu kontekst menu degan hammasini tushundik. Bu yerdagilar setga aloqador narsalar. Setni keyingi darslarimizda ikkita kompyuter, misol hozir men notebookim bilan kompyuterim setini ulashtirib ko'rsatib o'taman. Xo'p, hozir открыть qilib mo'y kompyuterga kirdik mana. Mo'y kompyuterimizda shunaqa menyular bor. Bu yerda tezkor menyular bor. Misol uchun siz birorta D da turgan bo'lsangiz, birorta papkani ichida bu menyu orqali siz xohlasangiz загрузкаga, internetdan tortgan narsalaringizga o'tishingiz mumkin yoki rабочий stolingizga o'tishingiz mumkin. Misol birorta bir programmani значогы kerak bo'lsa, rабочий stolga shu yerdan avtomatik tezkor komandalar orqali kirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana bu kompyuterga ham, fleshkangizga ham kirishingiz mumkin. Xo'p, keyin bu yerda mana ishchi stolimiz. Ko'pchilikda ko'rganman, mana shu mana strelkani bitta bosib qo'ysa, D-lari ko'rinmay qoladi. Shu muammo bo'ladi juda ko'pchilikda. Shu muammoni hal qilish uchun oddiy mana strelkani bosib qo'ysangiz bo'ldi. Ko'rinaveradi. Men mana bo'limni yopib qo'yaman, chunki menga kerak bo'lmaydi bu bo'lim. Bu Windows'ning papkalari, standart papkalari, misol internetdan tortganlaringiz narsalaringiz загрузкаga tushadi, dokumentga tushadi, video, rабочий stollaringiz rабочий stolga tushadi, narsalaringiz rasmlaringiz bunga tushadi. Bu kerak emas. Bu narsani o'zimizga darslar davomida D ga surib qo'yamiz kerakli joyiga. Xo'p, mana. Asosan mana. Xo'p, endi bu kompyuterda o'zi kontekst menyuni tushundinglar. Любой faylni ustiga yoki disk ustiga mishkani o'ng tarafini bossangiz kontekst menu chiqadi. Har xil kontekst menyular chiqadi. Mana D da ham mana svoystaga kirsangiz mana bizda mana D-imizni joyini ko'rsatyapti. Xohlasangiz mana fleshkadan svoystasini qilsangiz mana joyingizni ko'rsatadi. Zanica deyapti. Band bo'lgan joyi 26 MB deyapti. Svobodna bo'sh bo'lgan joyi 7 GB deyapti. 718 GB ko'rsatyapti. Bu yerda holatda ko'rsatyapti. Xo'p, mana D da mana disklarda joyini shunaqa ko'rsatadi. Mana Zanica deyapti. 510 GB band deyapti. Svobodna deyapti. 420 MB svobodna bo'sh deyapti. Xo'p, bu narsani mana bu yerda ham yozib qo'ygan. mana. Xo'p,
420 mana 420 gigabayt свободно is deyapti. 931 gigabaytdan 420 gigabayt bo'sh turibdi deyapti. Xo'p, bu C-imiz. C diskimizda asosan Windows papkalari turadi mana. Programmalarimiz, Windows fayllari shu yerda turadi. D-imizda asosiy ma'lumotlarimiz turadi. Xo'p, mana bu yerda papkalarni ichiga kirayotgan paytda mana bizda orqaga qaytish bor, oldiga qaytish bor va papkadan tashqariga chiqish bor mana. Bossangiz faqat tashqariga chiqadi. Bunda bo'lsa orqaga, oldiga qaytadi mana. Orqaga qaytyapti, oldiga qaytyapti. Orqaga qaytish bilan oldiga qaytishda farqi bor. Misol uchun bitta papkaga 2 marta kirgan bo'lsangiz ham, misol uchun orqaga qaytadi mana. Mana. Papkaga 2 marta kirgan bo'lsa orqaga qaytyapti, lekin bu papkaning tashqarisiga chiqadi mana. O'zi umuman chiqib ketadi. Aniq orqaga qaytadi. Bu faqat papkaga 2 marta kirdim mana. 2 marta kirdim. Orqaga qaytsam faqat papkani o'ziga qaytyapti. Shunaqa. Xo'p, endi mana bu yerda asosiy menyulari shunaqa. Papkadan tashqari chiqish, oldiga qaytish, orqaga qaytish shunaqa. Xo'p, bu yerda papkalarni joylashuvi link deyiladi. Mana silkasi linki deyiladi. Bunaqa nomi. Misol uchun papkaga kiramiz, mana joylashuvlari. Xo'p. Продолжить bosamiz. Nimalarim bor? Misol uchun papkani ichiga kir deydi mana. Kirib turib mana ustiga bitta bossak, silkani ustiga mana. D da turibdi deyapti, D diskda turibdi, My IDE'da turibdi, grafik dizayn degan papka deyapti. Mana shu joylashuvi silkasi. Misol internetlarda ham shunaqa. YouTube'da misol uchun youtube.com keyin nuqta bo'lib turib, drop bo'lib turib, keyingi nimalarni ko'rsatadi. Xo'p, bu silkasi misol bu narsani kopiya qilib turib, birorta papkani ichiga kirib turib, keyin yana bitta kompyuter ochib turib, shu yerga mana pusto joyga, kompyuter degan joyga vistavit qilib turib, xohlasangiz mana vistavit qilib turib, enterni bitta bossangiz, shu papkani ochib beradi sizga. Mana. Xo'p, shunaqa imkoniyatlari bor. Yoki bo'lmasam, shu papkadan kopiya hosil qilish, shu papka ikkita bo'lsin desangiz, mana shu papkada turgan holatda Ctrl N ni bosasangiz, papkadan ikkita qilib berdi, shu turgan papkangizdan ikkita qilib berdi. Xo'p, shunaqa imkoniyatlari bor. Xo'p, linkni mana shu kerakli papkani linkini shunday olasiz, kopiya qilasiz, Ctrl C kopiya qiladi, S Ctrl S emas, Ctrl C kopiya qiladi, Ctrl V vistavit qiladi. Misol kazinani ichiga kirsangiz ham, misol mana yerda bo'ladi o'zi. Ko'p oknolarning ichida mana shunaqa narsa bo'ladi. Ctrl V ni bossangiz mana kirsangiz uni o'zi ochib beraveradi. Mana kompyuterga aylanaveradi. Bir-biriga bog'liq. Xo'p, silkasini tushundingiz, linkini. Bu yerda poisk knopkamiz bor. Bu poisk ichida любой narsani qidirsangiz, D diskni ichidan topib beradi. Poisk lokalniy disk D deyapti. D. Shu D diskimiz ichida biror narsani qidiryapsiz, topolmayapsiz, nomini bilsangiz, misol, yo bo'lmasam formatini bilasiz. Misol, JPEG formatidagi narsani qidiraman desangiz, mana JPEG deb yozsangiz, aniq ruskiga o'tibdi. JPEG bosamiz, o'zbek tili ham bor ekan. JPEG ni bosamiz, keyin enter ni bossak, bizga hamma JPEG narsalarni chiqarib beradi mana. Kompyuterga qaytamiz. Shunaqa. Xo'p, yana poiskni tushundik. Endi bizda tepada manaqa fayl bo'limlari bor. Kompyuterdagi mana qo'shimcha imkoniyatlari bor. Vid bo'limi bor. Misol uchun kiramiz. Kirsak, faylning ichida mana открыть в новом окне bor. Bu birorta bir papkani belgilab turib, mana открыть в новом окне qilsangiz, mana shu papkani alohida boshqa okno bilan ochib beradi. Xo'p, новое окно, новый процесс deyapti. Bossangiz alohida okno bilan ochib beryapti bu. Xo'p, faylga kirsak, yana bitta nimalari bor. Xo'p, do'shchaga kirsak. Xo'p, bu yerda kodlar orqali fayllar bilan ishlash bu kerak emas sizga. Fayl kiramizda.
Xo'p, parametrisi bor, misol mana papkalar parametrisi. Esingizda bo'lsa, parametriga bunday qilib ham kirganmiz. Bitga o'tib turib, mana parametriga ham kirganmiz. Bitta birorta bir ishni qilmoqchi bo'lsangiz, har xil yo'llari bor. Xo'p, spravkasi bor. Bu yerda bu kerak emas. Bu mockup haqida ma'lumotlar bor. Zakritni bossangiz, okno yopiladi. Mana. Faylni bosib mana. Xo'p, endi kompyuter bo'limi bor. Fayldan keyin kompyuter bo'limi bor. Bu mana любой narsani papka bo'ladimi? Mana xohlasangiz papkani mana kirib turib, hop, свойствосы degan narsasi bor. Mana свойствоga bossangiz, свойство degani xususiyat degani. Har bitta faylingizni, papkangizni xususiyatini sizga ko'rsatib beradi. Mana D da joylashgan, joyi manaqa bu papkani. Hop, содержит. Hop, faylov. 4 ta papka, 8 ta fayli bor deyapti. 2021-yil 15-aprel kuni soat 10:26:41 da bu so'zat bo'lgan, ya'ni yaratilgan deyapti. Xo'p, bu yerda mana papkalarda svойстволari bor. Shunaqa. Bularda uncha muhim joylari yo'q. Shunaqa mishkani o'ng tarafini bosib, svойствоga kirsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam главный ichida свойство degan narsasi bor, mana shu yerga kirsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Endi bu yerda mana keyingi nimalari? Na panel быстрого доступа. Xo'p. Mana mishkani buni bosib turib, kerakli papkani bosib turib, закрыть на panel быстрого доступа qilsangiz, mana bu yerga chiqdi. Menga chiqib qoldi sizning papkangiz. Xo'p, mana bu narsani olib tashlaymiz. Xo'p. Delete is panel быстрого доступа qilamiz mana. Chiqib ketadi keyin mana bu yerda. Xo'p. Kerakli papkalarni mana glавный yozib turib, mana закрыть на panel быстрого доступа qilsangiz, mana shu yerga chiqib qoladi. Xo'p, kopировать qilishingiz mumkin. Ctrl+C, Ctrl+V mana. Ctrl+C bu bilan Ctrl+V. Xo'p, virzit qilishingiz mumkin. Xo'p, papkalar bilan ishlashda yoki papka yoki fayllar bilan ishlashda, misol Ctrl+C tushundingiz, kopirovka qiladi. Ctrl+C ni bossangiz, Ctrl+V ni bossangiz, mana restavit qildi. Xo'p, buni propozit qilamiz, bor deyapti. Udalt qo'yaylik. Xo'p, mana kirib turib, Ctrl+C ni ko'rdingiz, mana Ctrl+C turib, Ctrl+V qilamiz, mana kopirovat restavit qildi. Endi bitta narsasi bor. Papkani mana bunday surib olaylik-da. Ctrl+X degan narsa bor, virzit mana bu yerda Ctrl+virzit bor. Ctrl+virzit qilib turib, Ctrl+V ni bossangiz, bu takpagi bilan ko'chirib beradi. Bu yoqda qolmadi, bu yerdan shunday sug'urib, bu yoqqa tashlab beradi. Hop, Ctrl+X shunaqa narsa, Ctrl+X, Ctrl+V. Mana. Hop, shu komandalarimiz ham mana bu yerda joylashgan. Hop, выставка yig'iliklari bor, scroll put bor, mana. Joylashuvni ko'proq qo'yapti. Hop, permitted copyright shunaqa narsalar bor mana. Preeminent bor. Bu narsalarni o'zingiz ko'rib chiqdingiz. Mana F2 ni bossangiz preeminent bo'ladi, shift delete bossangiz udalite bo'ladi. Mishkani o'ng tarafini bosib udalite bossangiz anaqaga korzinkaga tushadi. Shunaqa. Hop, sazat element bor mana. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, mana kontekst menu ochganimizda sazat bo'limi bor edi. Esingizda bo'lsa, mana bu yerdagi narsalar mana. Простой доступ, подключить достуp bu anaqaniki, setniki. Hop, svойствосini ko'rdik. Открыть belgilab turib, открытni bossangiz ochadi. Ochishni ham mana mishkani o'ng tarafini bosib, mana bu yerdan kerakli programmani ochsangiz ham bo'ladi. Mishkani o'ng tarafini bosib, yo открыть qilasiz yoki bu yerda открыть qilasiz, yo bo'lmasam ikki marta chap tarafdan bitta bosasiz mishkani. Shunaqa. Hop, выделить все bor, belgilash usullari mana. Выделить все bitta bosamiz, belgilanadi. Снять выделение, belgilangan narsani снять qilamiz. Keyin обратить выделение bossak mana. Shunaqa. Xo'p, endi podelиться bo'limida biz buni arxivlashimiz mumkin, qayergadir internet orqali отправить qilishimiz mumkin. Bizga uncha kerak emas. Hop. Bu narsa vitl bo'limida bizga kerakli narsalar bor. Xo'p, oblast navigatsiyani bossak, bizda mana bu yerga yana qo'shimcha narsalar qo'shildi mana. Bizga ikki marta ochildi mana. Bu narsa bizga kerak emas.
olib tashlaymiz. Xo'p. Keyingisi образить все папки. Bu yerga hammasini chiqarib beryapti. Xo'p, endi bizga keyingisi oblast просмотра bor. Mana bu yerga kirsangiz, har bitta faylda papkani bu yerga ma'lumotini chiqarib beradi. Kirsak, mana misol uchun. Mana bu yerda bizni ma'lumotlarimizni chiqarib beryapti. Fayl mana bu yerda tanlagan faylimiz, buni sursak ham bo'ladi. Mana katta qilib ko'rsatib beradi. Agarda buni emas, buni tanlasak, bu yerda ma'lumotlarni ham chiqarib beradi. Misol rasmni mana bu yerda razmeri, mana rasm qanaqa razmerda? 1920 ga 1080 pikselda turibdi. Razmeri 129 megabayt. Asosiy bo'lgan sanasi mana shu yerda turibdi. Xo'p, vid bo'limida shunaqa narsalar bor. Keyin esinglarda bo'lsa, men kompyuterda значокini kattalashtirib, kichiklashtirishni ko'rsatganman. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa narsa bor. Vid bo'limida ko'rinish, mana joylashuvlari bor. Xo'p, sortirovka bo'limida bu ham mishkani o'ng tarafini bosib, mana bu yerdagi esinglarda bo'lsa, рабочий stolda o'rgatganman. Sortirovka nimaligini, imya, data shunaqa joylashtirishlar mumkin sortirovka bo'limida. Xo'p, flashki elementov. Bu mana bitishga hosil qilib beradi. Belgilab turib kirishlar uchun mana bitishgani. Bu narsani kerak emas. Xo'p, script elementi deyapti. Mana bu yashiringan fayllarni ko'rsatib beradi mana. Bu yerda mana yashiringan fayllarni ko'rsatib beradi. Esingizda bo'lsa, parametrga kirib turib, vid bo'limida показывать, не показывать ko'rsatganman. Xuddi shu narsa. Xo'p. Endi bu kompyuterdagi garajik klavishalarni tanishtirib o'taman. Xo'p, eng keraklilari mana orqaga, oldiga qaytishlari, misol uchun Alt bosib, strelkani o'ng tarafi, chap tarafiga bosasiz. Misol uchun Alt bosib, chap tarafini bossam, orqaga qaytadi. O'ng tarafini bossam, oldiga qaytadi mana. Orqaga qaytyapti, oldiga qaytyapti. Tepani bossam, chiqadi, papkadan tashqariga chiqadi. Xo'p, endi belgilash usullaridan garajik klavishasi bor. Ctrl-A ni bossak, hammasini belgilaydi. Mana qanaqa papka bo'lsa, qanaqa fayl bo'lsa, hammasini Ctrl-A ni bosib shunday belgilab beradi. Xo'p, endi yana belgilash usullaridan, misol tepadagini bitta bosib turib, shift ni bosgan holatda kerakli joygacha bosasiz. Mana misol uchun mana shu yergacha bossangiz, faqat mana shu tepadan siz ikkita papkadan keyingi papkani o'rtasini belgilab beradi. Misol uchun tepadagi bilan pastdagi eng tanlaganingiz yoki bo'lmasam birinchini bosasiz, eng tagidagi bosib turib, shift ni bosgan holatda qo'yib yubormasdan tepadagini bossangiz, hammasini belgilab beradi. Yoki bo'lmasam mana o'rtadan nechta papka kerakli bo'lsa, shuni belgilaysiz. Xo'p, keyingisi Ctrl ni bosib, mana kerakli papkani probel bilan bosib chiqsangiz bo'ladi mana. Shunaqa holatda Ctrl ni bosib, strelkani bosyapman. Mana Ctrl ni bosib turibman, qo'yib yubormasdan strelkani tepa pastga qilyapman. Kerakli papka kerak bo'lsa, probelni bosib belgilayapman. Xo'p, shunaqa qilib turib, nima qilishimiz mumkin? Papkalarimizni belgilashimiz mumkin. Mishka orqali belgilasak ham bo'ladi. Mana misol uchun рабочий stolda mishkani chap tarafini bosib turib, bitta bosib qo'yib yubormasdan значокlarni belgilayotgandik-ku. Bu yerda ham mishka bilan misol bitta bosamiz, qo'yib yubormasdan bunday papkalarni belgilashimiz mumkin. Keyin svoysasiga kirishni o'rgandik. Mana svoysasiga klaviatura orqali kirsangiz ham bo'ladi. Alt bilan Enter ni bossangiz, svoysasiga kiradi. Mana papkalarni svoysasiga kiradi. Yoki bo'lmasa mishkani o'ng tarafini bosib turib, svoysa qilsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Bugungi o'tmoqchi bo'lgan narsalarimiz shulardan iborat edi. Xudo xolasa keyingi darsimizda panel upravlenishi bilan tanishib o'tamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr.